Xalqimiz azal-azaldan bir parcha yerdan ham unumli foydalanib, ro'zg'or tebratib kelgan. Bugungi kunda ham Surxon vohasidagi omilkor dehqonlar o'z ixtiyoridagi yerlarda ekin ekib, o'z tomorqalarida kundalik iste'mol uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni parvarish qilmoqda. Viloyatning barcha hududlarida bo'lgani kabi Angor tumanida ham tomorqadan samarali foydalanish bo'yicha tizimli ishlar olib borilyapti. Jumladan, Qo'shtegirmon mahallasida 3900 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallaning asosiy drayveri dehqonchilik va chorva etib belgilangan. Hudud aholisining bo'lgan munosabati boshqacha. Mahalladagi qaysiki xonadonga kirmang, bir parcha yerdan samarali foydalanib, hudud ahli yaxshigina daromad topayotgani, ro'zg'ori farovon, dasturxoni to'kin ekaniga guvoh bo'lasiz. Ana shunday yurtdoshlarimizdan biri Zavqiddin Bolliyev. Xonadon egalari 16 sotixli tomorqadan unumli foydalanishadi. O'tgan yil oxirida 3 sotix maydonda issiqxona qurib, pomidor ko'chatlarini ekishgan edi. Astoydil qilingan mehnat tez orada o'zining ijobiy natijasini berdi. Pomidorning hosili molligi va fayziga qarab havas qilasan kishi. Avval biz issiqxonasi borlarga havas qilganmiz. Noyabr oylarida bu issiqxonani tashkillashtirdik. Keyin yanvardan boshlab pomidor joylarini to'g'irlab 20-yanvarda ko'chatni ekib boshladik. 3,5 sotix tiplisamizda 1000 tub ko'chat bor. 100 tub esa balgar, 20 tub qalampir, 20 tub baqalajon, 20 tub qulupnayimiz bor. 21 aprelda mana sotib boshladik. 20,000, 22,000 bozorlarga chiqarib boshladik. Mana shundan beri har 3 kunda terim bo'lyapti. Ham bola tarbiyasi, ham tomorqa bilan shug'ullanaman. Allohga shukrki, daromadi juda yaxshi. Ishlayman deganga hech qiyinchilik bildirmaydi. Hozirgi vaqtda prezidentimiz qancha-qancha sharoitlar yaratib qo'yibdi. Kredit desa kredit, subsidiyalar yaratib qo'ygan. Qiyinchilik yo'q agar qilaman degan kishiga. Biz shu pomidordan 40-50 million daromad ko'rishni rejalashtiryapmiz. Tomchilab sug'orish texnologiyalarini o'rnatdik. Bunga oziqalar qo'yish kerak ekan. 1 tonnalik bochkamiz bor, 1 tonnalik ichiga 1 tonna suvni quyib, oziqasini qo'shib, tomchilatib sug'ortiramiz. Agatidan ham sug'orish ishlari olib boriladi. Pomidordan keyin bodring ekish niyatidamiz. Mehnat qilgan kam bo'lmaydi deb shunga aytishadi-da. Mahallada tomorqasidan samarali foydalanib, yuqori daromad topayotgan tadbirkor oilalar soni yil sayin ortib bormoqda. Bugungi kunda Qo'shtegirmon mahallasida 3900 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Mahallamizning asosiy drayveri bu qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish, poliz ekinlari, dukkakli mahsulotlar yetishtirish hisoblanadi. Qo'shtegirmon mahallamizda 30dan ziyod issiqxonalarda hozirgi kunda aholi iste'moli uchun zarur bo'lgan pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, qalampir shunga o'xshash poliz ekinlar mahsulotlari yetishtirilyapti. Bugungi kunda aholining bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka yo'naltirish maqsadida Angor tumanimizda joylashgan monomarkaz bilan hamkorlikda tadbirkorlikka yo'nalishlarda o'qitish bilan ishlar olib borilmoqda. Tadbirkorlikka o'qigan, sertifikat olgan fuqarolarimizni hozirgi kunda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi doirasida ajratilayotgan imtiyozli kreditlar asosida faoliyat yo'nalish maqsadidan kelib chiqqan holda kreditlar ajratib, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ymoqdamiz. Monomarkazda o'qib sertifikat olgan fuqarolarga oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi doirasida kredit olish uchun tavsiyalar beryapmiz. 2024 yil birinchi chorak hisobidan 6 fuqaroga tavsiyanoma berdik kreditga. Hozirda ular o'sha kredit evaziga tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib, o'zlarini bandligini ta'minlab daromad topmoqdalar. 2024 yilgi rejamiz bandlik dasturimizga 110 bandlik dasturi qilganmiz. Shundan hozirgi kunda 34-tasini bajarib bo'lganmiz. Tomorqa chinakam daromad manbai. Unga ekilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini to'g'ri parvarishlash esa mo'l hosil olish kerak o'sanaladi. Bu boradagi ishlar samaradorligini yanada oshirish maqsadida joylarda targ'ibot, tashviqot ishlari ham olib borilmoqda. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Angor tumani bo'limi inspektorlari Angordagi xonadonlarda bo'lib yetishtirilayotgan mahsulotlarning fitosanitar holatini muntazam nazoratdan o'tkazib borishmoqda. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini himoya qilishda uyg'unlashgan kurash tizimi joriy etilgan bo'lib, bunda agrotexnik tadbirlar, kimyoviy kurash usullari, biologik kurash usullari kiradi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarida ko'pincha kasalliklar hozirgi kunda zamburug'li virusli, bakterial kasalliklar ko'paymoqda. Ularga qarshi kurash tizimlari amalga oshirilmoqda. Pomidor o'simligida ich karantin obyekti hisoblangan pomidor jigarrang bujmayish kasalligi bor. Bundan tashqari zamburug'li kasalliklar bor. Fuzaryoz,
vil kasalliklari bor, qorason kasalliklari bor, ularga qarshi kimyoviy kurash usullarini olib bormoqdamiz. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, bir sotix yer maydoniga pomidor ekish uchun o'rtacha 500 dona ko'chat sarflanib, ushbu maydondan 350-400 kilogrammgacha mahsulot olish mumkin. Mehnatsevarlik, katta qiziqish bilan yer bilan tillasha olsangiz, zamin sizdan saxovatini ayamaydi. Ammo bu jarayonda o'simliklarni zarar kunandalardan himoya qilish ham muhim. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Angor tumani bo'limi inspektorlari Bolliyevlar oilasida ham bo'lib, ularning dehqonchilikdagi ish tajribalarini o'rganishdi. Qolaversa, pomidorga xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan zarar kunandalarga qarshi biologik kurash usullari haqida ma'lumotlar berishdi. Angor tumanida o'z xonadonida katta yu kichik issiqxonalar tashkil etib, turmushi farovonligi, dasturxoni to'kinligini ta'minlayotgan ishbilarmon oilalar ko'plab topiladi. Ulardan yana biri Botir Alimardonovlar xonadoni. Oila vakillarining jami 15 sotix tomorqasi bor. Uning 4 sotixida mo'jaz issiqxona tashkil etilgan. Tomorqamiz 11 sotix, 3 sotixga tipchisxona tashkil qilganmiz. Ichiga bolgarskiy ekanmiz. Oila ishlaymiz shu yerda. 1 yillik daromadimiz 60-70 million. Yaxshi ishlash uchun shu yaxshi qarash kerak. O'z vaqtida ish o'rin berish kerak. Suvini, dorisini o'z vaqtida bersa, shuni yaxshigina hosil olasiz. Shu kelajak rejalar shu issiqxonani kengaytirmoqchimiz. Bundan ham yuqori daromadga olib kelmoqchimiz. Biz ham ijodiy jamoamiz bilan o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Angor tumani bo'limi mutaxassislari bilan birgalikda bulg'or qalampiri parvarishlanayotgan mazkur issiqxonada bo'lib, o'simliklar parvarishi qanday ketayotganiga qiziqdik. Karantin xodimlari bulg'or qalampiridan sifatli va mo'l hosil olish sirlari bilan o'rtoqlashmoqda. Biz hozir keyingi xonadonga keldik. Bu yerda bir sotik maydoniga bulg'or qalampir ekilgan ekan. Bu issiqxonada fitosanitar talablarga rioya etilgan. Ya'ni kasallik zarar kunandalariga qarshi kurash olib borilgan va sof ekologik toza mahsulot yetishtirilyapti. Xonadon egalariga kerakli maslahatlar berdik. Bularga zarar kunanda kasallikdan himoya qilish yo'llari o'rgatildi va o'sha ko'chatlarda tarqaladigan kasallik zarar kunandalariga qarshi kurash tizimlarini o'rgatib chiqdik. Bulg'or qalampirida shira, tripslar yoki bo'lmasa sitrus oq qanoti bunga katta zarar yetkazishi mumkin. Hozirgi bu issiqxonada bunday zarar ko'rganda holi aniqlanmadi. Hozirda bu issiqxonamizdagi yetishtirilayotgan bulg'or qalampiri mahsulotimiz bozor rastalariga chiqarilyapti. Fitosanitar toza mahsulot sifatida aholilarga oziq-ovqat sifatida yetkazilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Qo'shtegirmon mahallasi aholisi ayni kunlarda tomorqa ishlari bilan band. Kaftdek yerning xazina ekanini anglagan oilalar yilda 3 martagacha hosil olishyapti. Yetishtirilayotgan meva, sabzavot va poliz ekinlarini zarar kunandalardan o'z vaqtida himoya qilish esa oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashning asosiy omillaridan biri. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi, Surxondaryo viloyat boshqarmasi hamda uning tuman bo'limlari inspektorlari tomonidan olib borilayotgan o'rganish ishlari bozorlarni sifatli va arzon qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash va eksport salohiyatini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mamlakatimizda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, ayniqsa aholining tomorqadan unumli foydalanishini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan bu kabi sa'y-harakatlar Surxondaryo viloyati bo'ylab davom etmoqda.